Yo'q bo'lib, barchaga salom, sizlar bilan men Harori Samuray va bugun videoda Amirchik va mana bunaqa negrchalar bilan bir futbolchi ekan bular. Holand bilan Mbappeni qarab turishini bilib bular. O'pishibdi bular, voy bilan 18 plus qochinglar. Короче, bola, video boshlanishiga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib bo'ldi. Har doim video random 5 ta obunachiman, durustga qo'shaman bo'lasizlar, hammani bizni qo'shib, mana bilan birga o'ynashasizlar. Videoga like bosib, kanalni hammasi yorib olib, kommentariyga yozib qoldiringlar. Yo'q bo'ldi, hozir men eng omadli randomni 5 ta obunachiman do'stlashaman bo'ldi. Shartlarni tushuntirib o'taman. Qaranglar, videoga like bosasizlar, hamma kanallarga obuna bo'lasizlar va kommentariyaga obuna bo'ldim va like bosdim, linklarni qoldirasizlar bo'ldi. Короче, men boshladim. Men ham qo'yib like obuna bo'ldim. Obuna bo'ldim, like bosdim. Omonxon, Omonxonga durust tashlaymiz bo'ldi. Omonxon. Qani bu yerda Omonxon? Mana shu Omonxon ekan, mana bu Omonxon, bu Omonxon ekan, bu ham Omonxon ekan. Yexxe, hammasiga durust tashladim bolalar. Assalomu alaykum, obuna bo'ldim, like bosdim. Shohjahon 18 18 ikkinchi omadli obunachimiz bolalar. Shohjahon 18 18 durust qo'shdik mana. Obuna bo'ldim, like bosdim, nomim Samuray. Samuraydan durust qo'shamiz mana. Samuray, qaysi biri ekan bu endi Samuray? Mana bu Samuray, mana bu Samuray. Yana qanaqa samuraylar bor? Bo'ldi mana. Tashladim durustga. To'rtinchi omadli obunachi, obuna bo'ldim, like bosdim, Dilmurod. Dilmurod durust qo'shamiz bolalar. Dilmurod. Hoppa, Dilmuroddan durust qo'shdik. Omad beradi, rahmat. Obuna bo'ldim, like bosdim, Mustafodan durust qo'shamiz bolalar. Mana Mustafo. Mana Mustafoga durust tashlaymiz. Mana Mustafo durust endi bor ekan. Bo'ldi shekilli. Keyin yana bitta 6-obunachi obunachimiz, mayli, 5 ta 6 ta Bekzodga ham durust tashlaymiz bolalar. Bekzod nik chiqmadi-ku. Mana Bekzod. Bekzodga ham durust tashladik bola. Уже durustga qo'shildi bola. Sizlar hammani durustga qo'shmoqchi videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, niklar yozib qoldiringlar. Mana shular ham ko'tlar, obunachilar buni qarang, qilayotgan ishini bular o'pishayotganda hozir ko'rdingmi sen? O'pishayotganda bular hozir. Deyapti. Voy bila, bola, bular o'pishyapti. Mbappe buni qara, качок ekanda Mbappe qo'lida bo'yi вообще uzun ekan. Да, bular ikkalasi biriga o'xshaydi. Mbappeni voy bila basharasini qara. Bu maska qayerda olgan bu aka ukalar? Короче, o'yinni boshlaymiz bo'ldi. Mana kola bor, короче, kolaga minib turib biz eng uzun zonalargacha borishimiz kerak. Kolani biza kuchaytirib, menda hozir брейнроtim bor, 18 ga pul yig'ib qo'ygan. Tekinga narsa. Mana bitta подарка bor. Да, 200% ko'paytirib berar ekan pulini hozir. Demak, biz ana yerda bubble olamiz, lemonade bubble, bubble degani bu mana bu yerda aylanib yuradigan narsalar ustimizda ko'rdinglar. Bu nimaligini bilmayman men to'g'risi. Bu lekin 2x bizga yordam berar ekan, ya'ni biz omadimizni 2x ga ko'paytirib beradi, 2 marta zo'r qilib beradi. Keyin biz speedga o'tamiz, speedni esa kuchaytiramiz. Mana bu yerda 12 ga pulimiz bor, 46 speedimiz bor. Endi biz kolani ustiga minib turib uchishimiz kerak. Давай, bosib turamiz. Bosib turish kerak ekan, a? Uy, 100% ushladim. Buni ichiga mentos tiqib uchar ekanmiz. Ha, kiram bitta joyga keldikmi? Qani? Nimani chiqadi? Nima? 540. 540. 540. Void, men mutatsiya o'zi ham. Men boshqacha mutatsiyali, zo'rroq sakidan. Давай, buni ham olamiz. Mazun ham qani? Ha, yerda ekan. Давай, pullarni yig'amiz bo'ldi, dars tushiramiz endi buni. Oy, 5 ga beribdi sekundiga. 6 ga. Voy, бля, zo'rligini qaranglar buni. Reverse qancha? 250 ga. Faqat pul ketar ekan reversega, faqat pul. Да, kuchaytiramiz buni yana. 10 ga beryapti sekundiga, 10 ga bolalar sekundiga. Kayfmi? 11 ga beryapti sekundiga. Bular hammasi olib turib speed kuchaytirishimiz kerak endi. Yana 76 ga bo'lsa, biz 10 ta speed qo'sha olamiz. Да, 76 ga yig'ib qo'yamiz. Voy, бля, uchi 200 ga pulim bor mani. Hozir to'xtab tur, aytaman senga. 200 ga pul kerak. Давай. 200 ga. 200 ga pulimiz bor уже. Speed yana kuchaytiramiz. Dang. Bunisi boshqa gap bo'ldi. 62 bo'lib ketdi speedimiz. Вообще dahshat. Ko'laga minamiz. Блядь, ozgincha bosib yuboribman, ey. Yo, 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 bizga borma, iltimos. Respawn qor. Yo'q, kerak emas menga biror kerak emas. Respawn qil, iltimos. Yo. Boshqatdan minamiz bola, necha? Bu bizga kerak emas edi. Bosib turish kerak ekan. 100 Mentos, 100% Mentos ushladim. Qayergacha bora olamiz? Блядь, keyingi zonaga o'tmadik shundoq ham. Qani, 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 iltimos, нормальный roq, qimmatroq 1000 dollar berib o'tish. 580 dollar, ey. Diamond Chief Kravradabra. Нормальный, нормальный. Да, pulni olamiz. 10 ga tekinga bizga pul berdi, жалко emas. Нормальный. Qani, hamma pulimiz qancha bo'ldi? 580 ga bo'ldi. Reverse qilishimiz ham kerak bolalar. Demak, 500 ga pulimiz bo'lsa, bizada hozir reversega qancha kerak edi? Блядь, 250 ga kirdi, ishlatib yuborib. Ha, bo'ldi, 250 ga o'sha yig'ildi-ku, 250 ga reverse qilamiz. Yaxshi. Tezligim ham kuchayib, ey, tezligim pasayib qolmas ekan. Reverse qilsang ham. 1 million pul kerak. 1 millionga biz yana reverse kuchaytiramiz. Hozir biz speed kuchaytirishimiz kerak. Ko'proq 1 millionga speedni kuchaytirib yuboramiz hozir. Keyingi zonaga o'tib, undan ham qimmatroq брейнротlarni olib kelishim uchun. Давай, 1 million speedni kuchaytiramiz. Oppa, 1,5 million bo'lib ketdi pulimiz. 1,5 millionni olamiz. Yaxshi. Endi qayergacha bora olamiz hozir ko'ramiz qo'limiz. Spin bermadimi? Бля, spin yo'q ekan. Ha, necha? Day, 100%lik mentos bosamiz. Oppa, 100%. Zo'r. Ketdi. Qaysi zonagacha bora olamiz? Бля, Area 5 ga o'ta olmayapman. 3 da qolib, ay, o'tdim. Bilaman, u kim? Xolundmi? Mana u ham Xolundmi? Boshiga tovuq taqib olgan. 2400 dollarlik. Banetta Dolfitta. Oğlum çat kaldı. Nima? Banetta Dolfitta tushirdim man, короче. Fay, бля, uncha dahshat. 1 millionga reverse qilsa bo'ladi manimcha. Да, 1 millionga hozir reverse qilamiz. Hozir dang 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 etib pulimiz 1 millionga, 1 milliondan kamayib qolmasin-da. Mana 1 million. Dang. Reverse ham qildik, bolalar. Qolgan pulga endi maksimum kuchaytirishimiz kerak mana bir minutda. Sekundiga 73 ga beryapti mana, ey. Бля, 102 ga beryapti sekundiga. Fuy, бля, dahshatligini qarang. Дохуя pul berar ekan. Уже 1 millionimiz bor. Уже 1 millionimiz bor. Speed kuchaytirish qanchada? Speed kuchaytirish 5,5 million degan endi. 5,5 million pul yutsak, speed kuchaytira olamiz. 400 millionda keyingi reverse, 400 millionda. Pulda ham 200 qilib beradigan narsa oldik. 400 millionda keyingi reverse, 400 millionda. 3,5 million, 4 million pulimiz bor. Hozir tezlikni yana bitta kuchaytiraman. Mana speed qancha deydi? 5,5 millionda bo'ldi. 5,5 millionga speed kuchaytirib olishimiz kerak. Дай, 5,5 million. Давай 5,5 million, mana 5,5 millionga speed emas, mana kuchaytirib qo'yaveraman, bolalar. Mana undan foyda boriga. Давай, короче, uchib kelamiz bitta endi. Bubble, a, biza bubble olishimiz kerak aytgancha, to'xtanglar. Qani speedga o'tamiz, speedga emas, uyga o'tamiz. Mana yerdan bubble olishimiz kerak, bubble shopdan. Bizga omadimiz kuchaytirib beradigan narsa mana shu. Mana shu zo'rlarni olibdi-ku mana. Mana undan sotuvda qolmabdi. 4 million ekan. 4 million easy pulim bor, mana 4 million. Даже undan ham ko'p, 10 million pulim bor. Qani endi olamiz, qaysi birini ola olamiz? Selga o'tib keyin mana мусор bilan sotib kelishimiz kerak. 4 millionligini oldim, bolalar. Man selga o'taychi, mana kerak emas, buni sotamiz. 3,5 million pulimiz bor. Qolgan pulga esa endi tezlikni kuchaytirsak bo'ladi bemalol. Speedga o'tamiz. Speed, speed tezlashtiramiz. Yaxshi. 82 bo'lib ketdi даже. 82 bo'lib ketdi даже. Mana o'tiramiz. Yaxshi. Home'ga o'tib, qolgan pullarni endi mana bitta kuchaytirib qo'yaylik-da, chiroyli qilib. Qanchadan beryapti? 50 50 dan beryapti. Mana ham kerak emas, endi o'ziga qini bosib olamiz. Mana sekundiga qancha? 29 ga u kerak lekin. Да, endi ketdi. Kolaga minaycha, kolaga qayergacha boramiz bola 83 tezlik bilan. 100% mentos uramiz. Oppa, 100%. Area 5 ga o'ta olamiz, easy o'tamiz Area 5 ga. Yaxshi. Area 5 uchida qolib ketdim. Keyingi zonaga o'tdim men, bolalar. Qanchalik bir narsa? Lan, zo'ridan tush. Бля, 2000 dollarlik мусор da bu 2000 dollarlik. Yo'q, undan ham zo'ri kerak bizga. Eng zo'ri kerak bizga. Mana kimdir мусор bilan birini topib kelyapti. Day, Area 5, Area 6 ga o'tdim man hozir. Area 6 ga o'tyapman, e. Fay, бля. Day, iltimos, dahshatli, zo'ridan. Eventdan boshlangan, e, dahshatli. Бля, yana shu tushdi, e. Yana o'sha tushdi boyagi. Day, 14, 15, 16 million pulimiz bor. Speed qancha kuchaytirsa bo'ladi yana? 34 million yig'ishimiz kerak. Mayli. Да, ketdi. Yana uchib kelamiz. Да, bitta dahshat mutatsiyadan ushlab olsak bor-ku. Hamma pulni kuchaytirib yuboraman даже. Давай. Iltimos, zo'rdan tushib ber. Oppa. Бля, заебал, Gorilla Watermelon Drillo. Gorilla Watermelon дохуя tushdi menga. Ha, omad bor, 2x lar, mutatsiyalar bor. 40 foizli omadim bor. Nimaga bu ko'tlik qiladi unaqa? Faqat gorilla beribdi. E, undan ham мусор ini berdi endi. Pandachini bananini. Бля, ko'timga tiqaman pandachini bananini. Qani tezligi 30 million bo'ldi. Tezligimizni 34 millionga kuchaytirib yuboramiz. Hozir 34 million yig'ilsin-da. Tezlikni kuchaytirib yuboramiz. Bola tez-tez 33 million bo'ldi. 34 million bo'ldi. Bang ettiramiz 34,5 million даже. Давай. Bo'ldi, zo'r bo'ldi. Tezligimiz 93 bo'lib ketdi. Day, ketdi endi. Day. Manda shu bir xil tushyapti ko'pincha. Oppa, yaxshi, new record. You became bubble deyapti. Qanaqadan tushar ekan? Zo'rdan tushib ber endi, давай. 2800 dollarlik kendi. Ha, bo'pti, mayli, kendi bo'lsa ham olaveramiz. Зато mutatsiyasi bor, zo'r kuchayadi bolalar. Kelamiz. Home'ga o'tamiz, buni ham kuchaytirib qo'yaveramiz hamma pulimizga. Sekundiga bu ham pul berib tursin-da. Ha, buni bu yoqqa olamiz. To'xtanglar. Qani bos. Mana bu yoqqa qo'yib qo'yamiz birinchiga. Endi buni 10 millionga hozir maksimum kuchaytiramiz. Sekundiga qancha dollar berar ekan ko'ramiz keyin. Sekundiga 230 ga beryapti. Нормальный lekin. 230 ga beryapti sekundiga. Endi kuchaytiramiz. Давай, ketdi, yana uchib kelamiz kolada. Bitta нормальный tushmayapti-da borib. Нормальный. Qaysi zonagacha bording? 6-zonagacha bordim. Uch chiqdi. Давай, bitta 100 ga chiqib ber, 50 gami? Boradi, 3,5 ga chiqdi. Бля, yana 2 ga. Ey, mana bu Gorilla Watermelon заебал qildi. 3 ga chiqdi. Да. 9 ga nima? Kimga, sangami? 9 ga chiqdi. Ye, бля, senga qanaqa qilib? Pul berdi 100 ga tekinga. 112. Давай, nima chiqarkan ko'ramiz. Бля, заебал, Watermelon Drillo. E, bu нормально narsa tushadimi o'zi bu? Zaynab qildi borka. Давай. Oppa, endi tush, shuncha harakat qilyapman. Ko'tmi bu? Bundan ko't bo'lmaydi odam. Давай, 2000 dollar. 2000 dollar bo'lsa ham нормальный зато bo'ldi, bo'ladi. Ne? Mutatsiyali. Bu mutatsiyasiz lekin yaxshi kuchaymasa kerak bu ham. Ha, pullarni oqsoqdan yig'ikchi, hammasi kuchaytirib qo'yamiz. Qolganiga esa buni kuchaytiramiz. Давай. Qancha bo'larkan hozir? 10 millionga kuchaytiramiz, ko'ramiz. Qani, qancha bo'ldi bu? Bu ham нормально, hatto 200 ga beryapti. Boshladi, ey. Nima? Hamma shu narsa. Watermelon Drillomi? Avval. Заебал bo'ldi menga shishib. Bu nima? Stokdan yangi narsa kelmadimi? 150 millionga Kendi Bubble olsa bo'lar ekan, 5x omad beradi. O'shanda keyin normal narsa tushsa bo'ladi manimcha. 100% o'sha постоянный Kendili. Tezlikda ozgincha kuchaysa, keyingi zonagacha o'tar ekanmiz, bolalar. Tezlikda ozgincha kuchayish kerak. O 2008 dollarlik Kendi tushdi, Watermelon Drillo. Boshqachasi. Да, boshqachasi bu mutatsiyaligi нормальный, mutatsiyaliga tushsa zo'r. Kuchaytiraveraman endi mutatsiyaliga tushsa. 150 million pulim bo'lsa, men kuchaytira olaman-da tezlikni. Speedni hozir. Yoki 55 million yig'ishim kerak. 55 million yig'ishim kerak. Да, 55 millionga kuchaytirib tashlaydi. Pullarni yig'ik, 55 millionga kuchaytiramiz. Да, speed. 55 millionga kuchaytirdim. Endi 17 million, ikkita 17 million kerak menga hozir. Yig'a olamizmi 17 million? Yo'q, короче, speedga hozir borib kelaveraman. Keyingi areaga o'ta olamizmi? Yo'q, keyingi zonagacha ko'ramiz. Dang, uchdik. 7-zonaga o'ta olamizmi yo'qmi, bolalar, kommentariyga yozib qoldiringlar. Voy, o'tdik. 7-zonaga o'tdim. Qani, nima tushadi? Bo'l, iltimos, 50 ga, 50 ga, 200 ga, 200 ga, давай. 7 ga tushdi. Kendi spagetti tualetda 7 ga. Nima? Olib keldim mana. 9 ga chiqdi. Fuy, бля. Dahshat. Ey. 9 ga chiqdi. Uyga qaytamiz 9 ga. Hozir meni ko'rasan. Ba'zan dahshat qilib tashlayman. Kuchaytiraychi, bolalar. Ko'rsatmay kuchaytiraman, bolalar. Sekundiga qancha berar ekan ko'ramiz hozir. Qani, sekundga qancha beradi deb o'ylaysizlar, bolalar? Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lsak, ko'rsataman. 1.2 million sekundiga. Ha. Albatta pulni ko'paytiradi. 400 million, million kerak. Maniki reverse kerak. Ikkinchi reverse 400 million kerak reverse'ga. Sanga qancha kerak? Ikkalamiz bir xilda. Oppa, mana o'tdim man. Давай, bitta zo'ridan mutatsiya, редкий sidan, eng kamida, eng kam tushadigan, hech kimga, hech kimda yo'q edi tush. Yana spagetti, bu mutatsiyasiz ekan lekin. Endi faqat spagetti tualetda tushsa kerak, блядь, заебал. Ana 100% tushadi yana. Zo'r. Qaysi zonagacha? Shu zonagacha boramiz albatta. Ha, shu spagetti 1 million pul berdi mana tekinga menga. Spagetti emas, 80 tushsin. 5000 dollarlik mana tushdi. Yo'q, buni olmaymiz. Bundan zo'rroq kerak menga. Zo'rroq kerak. Hali biza area 6 gacha bordik-da, bolalar. Bu yerda area 17, undan ham keyingi arealar bor даже. Bunda nima chiqadi lekin, man jinni bo'lib qolaman hozir, nimaligini bilmayman lekin. Qani, nima tushar ekan mana bu yerda hozir? 7000 dollarga yana Kendi spagetti tualetti. Man quvlamasmikanmiz ani? E, quvlayapti mana ko't. Yetolmaydi lekin, hayotda yetolmas ekan. Да. Speedim, ha, 100. Sani qancha? 16. Да, speed ko'tamiz, bolalar. Speed tez kuchaytirish qancha? 578 million mana kuchaytirish. Блядь. 600 million pulim bo'lsa, kuchaytirar ekanman speedni. Пиздец вообще. Ketdi, короче. Area 6 ga boramiz yana. Давай, bitta zo'r tushsa bor. Бля, shu mana shu 230 million kuchaytirib yuborardim-da. Бля, yana shu. Bir ST patapim deganmi shunaqa. Bir. Давай, urinaveramiz, bola, zo'ri chiqmagunicha harakat qilaveramiz. 7,5 ming dollarga kendisi tushdi. Buni ham olib qo'yamiz. Yo'qdan ko'ra bor. Hozircha pul yig'ib olishimiz uchun kerak bo'ladi. Albatta pul yig'ib olishimiz uchun kerak bo'ladi bunisi. Ba'zan desa bo'larmikan? Ikki tashi kerak menga hozir, bayotlar sig'may qolyapti. 400, почти 400 million pulim bor. Voy, бля, reverse. Ikki etaj bo'ldi. Men reverse qilaman. Reverse. Oppa! Voy, бля, reverse qildim. Dahshat. Zo'r bo'ldi, reverse qilardim. Soqqa kelyapti endi menga soqqa. Mana kuchaytiramiz endi. Buni bundan ham zo'r soqqa keladi keyin menga. Hamma pullarni yig'ib olib, yig'ib olib turib, keyin tezlik kuchaytirib olaman 600 millionga. Keyin narigi zonalargacha o'tib kelaman. Давай. Hozir hamma brendlarni millionligiga almashtirishim kerak, albatta. Mana o'sha turishi kerak. Hali bu kuchaytirmabdi-ku. Sekundiga qancha beryapti? 1.9 million. 1.9 million beradi sekundiga. Mana shu, bu ham 1.9 million. Ikkitasi 1.9 milliondan beryapti. Iz yig'ib tashlaydi bu pullarni вообще. Keyin 150 million pul kerak bizga, 150 million hozir. Hozir o'zida 150 million pul yig'ishimiz kerak. Bor уже 150 million. Yaxshi. Speedga shopga o'tamiz. Aytdi, shop bor. Shopdan narsa olamiz. Bubble shopdan 150 million dollarligini olamiz hozir. Давай, 150 million. Qani endi, давай. Tezlik kuchaytirish 600 million haligacha. Speed bermadim tekinga bizga. Spin bermagan hali. Ketdi, короче, qaysi zonagacha bora olamiz? O'sha zona yana, lekin bu safar omadimiz kuchliroq, chunki yangi bubble olganmiz. Qani. Iltimos, faqat zo'ridan ber. Дальше kuchaytiraman o'shani keyin. Iltimos, iltimos. Блядь, spagetti toiletda zaynab qoldi barka. Дальше нормальный roq buni chiqmaguncha bosaveramiz bolalar. Ketdi. Yana 100% 6-araga. Biz keyingi aralar tezroq o'tishimiz kerak, uncha tezlikni kuchaytirish kerak. 600 million pul yig'ishimiz kerak bolalar hozir, 600 million. Atak izi yig'ib tashlayman 600 millionda. Yana spagetti toiletda. Speedim 100 bo'ldi. Zaniki hali endi 100 bo'ldim. Man 2 soatdan beri 100 bo'lib turibdi. Давай, ikkalamiz ruchib Amirchik bilan. Qanaqa qaysi zonagacha ikkalamiz bir xil joyda mana. O, qani nima chiqar ekan Amirchikda? Ye, voy бля, spagetti yugurib ketadi сразу. Давай, qani нормальный roq chiqishini kutyapman man. Вообще, judayam ko'p anaqa qilyapman. Давай, iltimos, zo'ridan chiqib ber, iltimos. Amirchikni yirtor, hayron bo'lib qolsa Amirchik, jinni bo'lib qolsa. Блядь, sanga nima tushdi? Sanga nima tushdi? Shu. Yettika. Yettika? Yettika musir, yettika bo'lmaydi. Ha, reverse qarang bu. Вообще boshqacha редкий larga. Reverse'ning 400 millionligini qildingmi sen? Тупой, 400 millionligini qilmagansan, galdaji. Бля, yana spagetti tuvaleti. Dinay qo'y. Olmayman mana, kerak emas spagetting. Pullarni yig' menga, tezlik kuchaytiraman hozir. Давай. 500 million pulim bor. 600 million pulim bor. 750 million pulim bor. 800 million pulim bor. Bo'ldi, speed kuchaytiramiz. Dang! Bunisi boshqa gap. Qani endi borib ko'raylikchi, endi nagi zonaga o'tiramiz. Ariya 8 midi? Qancha edi? Ketdi, короче. Ma нафиг. Ariga oldim bolalar. Ariya 7 ga o'tib oldim. Bunisi boshqa gap. Bu nima? Qorbobomi? Endi bu safar dahshatlara tushsa kerak. Ka, 11 ka, Frago la la la, Divine tushdi, Divine. Ketdi. Nima? Divine tushdi menga, Divine. Ma kerak emas, brendlarni olib sotib olishimiz kerak. Mana ular bizga вообще kerak emas. Bular вообще kerak emas. Bu ham menga даже вообще kerak emas. Bular ham, mana u ham. Buni ol, tez ol. Mana ham ol. Faqat millionliklar turishi kerak bo'ldi. Faqat million. Million. Да, faqat millionlar turishi kerak. Bir 8 million beryapti, bir 2 million, bir 2 million. E, boya ko'p beryapti bular. Nima kamayib ketgan? A, boya ana 2 xli narsam bor edi, mana shunga ko'p beradi bular. Qani boshqa qancha? Mana u 2 million, bu 1 2 million beryapti. Buni tekshirib qo'yamiz buni ham. Bu 4 million. Yaxshi, короче, yana kuchaytiramiz. Endi endichi. Endi 1.7 million. Bo'ladi, нормальный. Mana qo'yamiz. Qolganlarini esa sotib seldan. Hamma pulni yig'amiz. 63 million, mana bular 100 million bo'ladimi? 100 millionga kuchaytiramiz endi buni. Qaysi sekundiga qancha berar ekan bo'ldi. Ko'rsatmasdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar albatta bo'ldi. Kommentarni niklar yozib qo'ysa, randomni 5 ta o'zi qo'shaman. 2 million уже, 2 million. Ozgincha pulga 2 million bo'lib ketdi. Вообще zo'r. Yana kuchaytiramiz. 84 million yig'ib turgan kuchaytirish kerak. Mana senga. 2,5 million. 120 million yig'ib olamizmi? 120 million. Day bola, 120 million yig'ib qo'ysa, men yana borib kelaman. Dahshatroq olib kelamiz. Amirchik, nima gap? Ukam ketdi unda. Bang! Ikkalamiz teng uchyapmizmi? Ke? Ye, sen orqamdasan. Ha, давай, нормально, zo'rdan tushib ber. Fragola 28 ga Diamond 28 ga. 28 ga oldim. Пиздец. Kuchaytiramiz endi buni. Necha millionga? Necha millionga? Necha millionga? 400 millionga kuchaytiramiz, 400 millionga. Voy, maksimum kuchaytiramiz, maksimum hammasiga. Nechinchi levelgacha borar ekan hozir ko'ramiz. 22-level. 5 million sekundiga beryapti bu Divine. 5 million sekundiga beryapti. 6 ga million sekundiga. 6 million beryapti sekundiga. Ketdi bolalar, yana borib kelamiz. Yana borib kelamiz. 6 ga olib keldim, xursand bo'lyapsan shunga 6 ga. 28 ga oldimmi uka? 28 ga, tushunyapsanmi? Давай. Demak, shunda kim yutishi aniq, ha bolalar? Kim yutishi aniq. Men yutishim aniq. Qani, oy! Ha, bu 13 ga ekan, Kendi. Quasidilla krokodilla. 13 ga bo'lsa ham так нормально bo'lib bo'ladi. Buni ham kuchaytirib qo'yaveramiz. Bazamizda joy ko'p. Mana bu yerga qo'yib qo'yamiz. Qani, necha millionga kuchaytiramiz endi buni? 1 million ben çıktım aka. 1 million? Menga 6 million beribdi. Yo. Qancha? 8 million ekan, 8 million. Menga qanaqa 8 million beradi, тупой. Да, endi mana buni ko'ramiz qancha berar ekan. Bu 208 million, 3 million beryapti даже. Mana endi 3 million aniq, 3,5 million. Вообще zo'r. 200 million nima bilan 300 million pulimiz bor. Speed qanchaga kuchaytiramiz? 3,5 milliarddami bilak? 100 3,5 milliardda kuchaytirar ekanman. Reverse'imiz esa 1,5 milliardda. 1,5 milliard ataga yig'ib qo'yamiz bolalar. Так, ketdi. Ko'lada uchamiz hozir нормальный birinchi chiqsa, lekin kuchaytirardim borku 1 milliardga. Давай. Kamida 50 ga 100 gali birinchi tushsa kuchaytiraman bolalar. 1 milliardga kuchaytiraman, 1 milliardga 1 billion, tushunyapsizlarmi? Qanday, qanaqa variant tushadi bizga? 22 gali Fragolala Gold versiyasi ekan, Gold mutatsiyaligi. Bo'ladi, zo'r bu ham. Qani, zonaga olib kelamiz, tezlashtiramiz, нормальный. Zo'r, zo'r, zo'r. Qani, pullar yig'aychi 1 milliard pulimiz bor, 1,5 milliard даже. Rebirth qilsammikin yoki speedni tezlashtirishga kuchaytiramiz qilsammikin? Speed kuchaytiramizmi yoki bolalar? Nima qil? To'g'ri 3 million beryapti sekinga, to'g'ri 3 million. To'xtab tur. 1.4 million. 1.5 million qilamiz hozir. 1.5 million. Reverse tayyor, короче. Ma. Ma нахуй. Reverse qildim. Reverse qildim 1,5 milliardga. Пиздец. Nima? Hisoblamaymiz hali, ey. Man yuti. Yutayotganim yo'q. Hisoblaymizmi bolalar? Hozir hisoblaymiz. Ana shu donasi qani? Sotarmiz hamma brendlaringni. Долбоёб sotaribdi hamma brendlarini. Har doim ishini qildi. Bola chiqib qo'ydi averchi. Har doim shunaqa qiladi, yutqizib qo'yadi, keyin chiqib ketadi. Bizda bir milliard hozir zonamizni ham chiroyli qilib kuchaytirib qo'ydik-da. Zonani ko'rdingmi? Короче, bolalar, bugun cho'chdan man g'alaba qozondim ko'rgan bo'lsanglar, вообще faqat millionliklar bor zonamda. Videoga like bosib, kanalga obuna qo'shib, keyinroq ko'rishguncha xayr.